Записывай. Я военнослужащий войсковой части 51460. Yazışını başla. Men 51460-cı harbi qismining jangchisi, gvardiya yefreytori Frolkin Daniil Andreyevich Andreyevkada sodir etilgan tinch aholini otish, odamlarning mol-mulkini o'g'irlash, ularning telefonlarini tortib olish kabi jinoyatlarni sodir etganimni tan olaman. Sizlardan iltimos, komandirlar, gvardiya polkovniki Azatbek Omurbekov, podpolkovnik Sergey Dmitrenko, xo'jalik ishlari bo'yicha brigada komandiri o'rinbosari Vyacheslav Klabukov va razvedka boshlig'i Denis Romanenkoga chora ko'ringlar. Ular yigitlarni aniq o'limga boshlab bordilar. Men yigitlarimizni nobud bo'lishini istamayman. Komandirlarning hammasini qamash kerak. To'g'ri, men ham bitta qurolsiz odamni otib tashladim. U bizning kolonnamiz koordinatalarini uzatgan edi. O'sha sabab 18 ta jangchimiz o'ldi. Men ularning hammasini suratga olganman. Podvalda otilgan bir kishini ham, hovlida otilgan 2 kishini ham, 3-uchinchisini ham men otgan edim. Были расстреляны во дворах, один в подвале, второй во дворе, третий тоже во дворе. А третьего я застрелил. Важный историй нашра Киев вилоята ахвалысының өлірілшіге алоқадо рус аскарларын топты. Нашр мұхбіры өлерге қоңырақ қылген харбилерден бірі бәрчі айбларыны тан алген. Россия армиясы харби хызматчысы өлер Украина хүдудіге қандай бостырып кірішкенні, жинаят корона бұйрухларыны кім бергенні, өлер tinch aholini qanday talaganlari va o'ldirganlarini, shuningdek Rossiya bo'linmalarining komandirlari unvon yoki medal olish uchun o'z jangchilarini o'limga yo'llaganini so'zlab bergan. Vajniy istoriya jurnalistlari ushbu mudhish harbiy jinoyatlar guvohlari bilan ham uchrashganlar. Bu voqealar birgina qishloqda, Kiyev viloyatidagi Avdiivkada yuz bergan. Ukrainada bir oy va undan ko'p vaqt mobaynida Rossiya qo'shinlari qo'l ostida bo'lgan yuzlab shunaqa qishloqlar bor. Ukrayna urushining 173-chi kuni tafsilotlari bilan Pragadagi studiyada men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Amerika urushni o'rganish instituti yangi hisobotni Ukrainadagi Rossiya qo'shinlari va ularga tobe kuchlarning 6 asosiy geografik guruhlariga bag'ishladi. Ekspertlarga ko'ra, Xarkov viloyati shimoli-sharqida g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari, Izyum Slavyansk yo'nalishida ko'ngillilar batalyonlari va sharqiy harbiy okrugning ayrim bo'linmalari Seversk-Lisichansk uchastkasida markaziy harbiy okrugga mansub qismlar, shuningdek tan olinmagan DXR va LXR kuchlari, Baxmut atrofida Wagner, g'arbiy harbiy okrug hamda LXRning alohida bo'linmalari, Avdiivka Donetsk uchastkasida DXR jangchilari, janubda esa janubiy va sharqiy harbiy okruglar jangchilari, havo desanti qo'shinlari va Rosgvardiya harakat qilmoqda. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi ma'lumotiga ko'ra, Baxmut yo'nalishida Rossiya qo'shinlari Ukraina mudofaasining oldingi qanotini razvedka qilishga zo'r bermoqda. Shuningdek, Solidar hududiga aviazarbalar bermoqda. Rossiya harbiylari hujumga o'tishga uringan, ammo bunga muvaffaq bo'la olmagan. Ayni chog'da Rossiya armiyasi unga tobi LXR kuchlari bilan birga Peskov va Peromaysk yo'nalishida ham besamar janglar olib borgan. Rossiyalik harbiy muxbir Yurik Katyonik Ukraina qurolli kuchlari Papasnyadagi Wagner askarlari joylashgan binoni o'qqa tutganini ma'lum qildi. Uning aytishicha, zarba HIMARS quroli bilan yo'llangan. Ukraina Sechas nashri harbiylar Wagner qarorgohini boshqa bir rossiyalik harbiy muxbir e'lon qilgan suratlar yordamida aniqlaganini ta'kidlamoqda. Bu yerda jurnalist Sergey Sreda nazarda tutilgan bo'lishi mumkin. Bir hafta avval u ijtimoiy tarmoqlarda Papasnyaga keldim, Wagner shtabida bo'ldim degan so'zlarni ilova qilgan holda bir necha surat joylagan edi. Hozirda bu post o'chirilgan. 15-avgust ko'tar kechasi Kirovograd viloyatida havo trevogasi e'lon qilindi. Viloyat harbiy ma'muriyati rahbari Andrey Raykovich ma'lumotiga ko'ra, trevoga soat kechasi 2 da boshlangan. Yana Nikolay viloyati aholisi ham o'tgan kechada 2 marta havo trevogasi bilan uyg'ondi. Vitaliy Kimning aytishicha, bu soat 2 dan soat 5:43 gacha davom etgan. Xarkov meri Igor Terexov Rossiya qo'shinlari shaharning Sloboda tumanini o'qqa tutganini bildirdi. Uning aytishicha, snaryadlardan biri mahalliy korxona hududiga tushgan, jabrlanganlar yo'q. Urush sharoitida ozodlik bu xabarlarni mustaqil manbalardan tasdiqlash imkoniga ega emas. Janglar to'xtagach, Ukrainaning Rubizhne shahrida mahalliy aholi Ukraina va Rossiya kuchlari o'rtasidagi janglar davomida shoshilinch ravishda ko'milgan jasadlarni qazib ola boshladi. 50 ming odam istiqomat qiladigan Rubizhne shahri mart oyida boshlanib, uzoq davom etgan janglardan so'ng Rossiya dastaklayotgan Lugansk Xalq Respublikasi qo'shinlari tomonidan qo'lga olingan. 12-avgust kuni shaharda vayron qilingan imoratlarning biri yonida ko'milgan jasadlar qazib olindi. 48 yoshli
Liliya Talatini mart oyida boshlangan hujum davomida shoshilinch tarzda dafn etilgan onasi jasadi qazib olinishini kuzatib turdi. Hujumlar ortidan shahar ikkiga bo'lingan. Aytalatinning aytishicha, u shaharning Ukraina nazoratidagi qismida qolgan, ota-onasining ruslar nazoratidagi hududda joylashgan kvartirasiga 10 kun deganda yetib borgan. А мама уже лежала при смерти. Я уже поняла, у неё руки посинели. Цвет лица был землистый уже. Onam allaqachon o'layotgan edi. Qo'llari ko'kargan, rangi oqargan, ko'zlari ostida halqalar paydo bo'lgandi. Ertasi kuni onam olamdan o'tdi. И на следующий день мамы не стало. Ay Talatini va eri kurak topa olmagan. Shuning uchun snaryadlar ovozi ostida murdani yerdagi ochiq akopga sudra borishgan. Endi men uchun biroz osonroq, chunki u ko'chada g'ayri-insoniy sharoitda ko'milgan emas. Qabristonga olib boramiz. U yerda joyimiz bor. На кладбище у нас есть там место. Qabrlarni qidirishda ishtirok etib kelayotgan Lugansk Xalq Respublikasi rasmiysi Anna Sorokaning aytishicha, Rubizhny shahrida 10 kundan beri ishlagan guruh 104 ta jasadni eksgumatsiya qilgan, ya'ni qazib olgan. Rasmiyning taxminlariga ko'ra, shaharda jami 500 ta norasmiy qabr mavjud. Aytalatinning onasi yashagan imorat yonida jami 6 jasad qazib olingan. Jasadlar qayta ko'milishdan oldin ularni ko'zdan kechirish uchun shaharning boshqa qismiga olib ketishgan. Rossiya janubidagi Rostov viloyatida faoliyat yurituvchi sud tibbiyot eksperti Boris Kovalyovning so'zlariga ko'ra, noma'lum jasadlarni aniqlashga yordam berish uchun ulardan genetik material namunalari olinadi. Zaporojye viloyatining okupatsion ma'muriyati BMT va G'arb mamlakatlari Rossiyani Zaporojye atom elektrostansiyasi hududidan o'z qo'shinlarini olib ketishga chaqirganiga javoban AES atrofida sukunat rejimi e'lon qilishni taklif etdi. Rossiya parast ma'muriyat a'zosi Vladimir Rogovga ko'ra, bu Ukrainaning aqlini kiritgan bo'dir edi deya xabar bermoqda Rossiya rasmiy ommaviy axborot vositalari. Stansiya hududi mart oyidan beri Rossiya nazoratida, so'nggi haftalarda AES bir necha bor o'qqa tutildi. Kiyev bilan Moskva bunda bir-birini ayblamoqda. O'tgan kuni dunyoning 42 mamlakati Rossiyani Zaporojye AES, uning yaqin tevaragi va butun Ukrainadan o'z qo'shinlarini olib chiqib ketishga chaqirdi. Murojaatda Rossiya harbiylarining mavjudligi Ukrainaga yadroviy xavfsizlikni saqlashga doir majburiyatlarni, atom energetikasi bo'yicha xalqaro agentlikka esa obyektda atom regulyatori vakolatlarini bajarishga xalal berayotgani urg'ulangan. Moskva Rossiya harbiylari AES hududiga urush sharoitida uni qo'riqlash uchungina joylashtirilganini iddao qilib keladi. Moskva agentlik inspektorlarini stansiyaga taklif qilarkan bunga Ukraina tomoni monelik qilayotganini aytadi. Kiyev esa inspektorlar tajrifi Ukraina qonunlariga muvofiq bo'lishi uchun Rossiya o'z qo'shinlarini u yerdan olib ketishi lozimligini ta'kidlaydi. BMT Rossiya va Ukrainani stansiya tevaragida qurolsiz hudud tashkil qilishga chorladi. Ukraina ham shunaqa chaqiriq bilan chiqdi. Uni AQSh dohil qator mamlakatlar qo'llab-quvvatladi. Biroq Moskva bu taklifni qabul qilmayapti. Ukraina qurolli kuchlarining eng yaxshi uchuvchilaridan biri Anton Listopad Ukrainadagi urushda halok bo'ldi. Bu haqda yigit bolaligida o'qigan Ivano-Frankovsk viloyati kengash qo'shidagi fizika texnika litseyi Facebookda ma'lum qildi. Anton oliy toifali harbiy uchuvchi bo'ldi. Mustaqillikning 30 yillik kuni millionlab ukrainaliklar Kreshchatik uzra qo'shinlar paradining aviatsiya kolonnasi parvozini hayrat va iftixor bilan tomosha qilishdi. Bizning Anton bu kolonna rahbari edi, deyiladi postda. Anton Listopad 30 yoshda edi. Kharkov Milliy havo kuchlari universitetini tamomlagan 2009 yilda u Ukraina harbiy havo kuchlarining eng yaxshi uchuvchisi sifatida tan olingan. Iyun oyida prezident Vladimir Zelenskiy yigitni 3-chi darajali jasorat ordeni bilan taqdirlagan edi. Anton o'z mukofotini avgust oyining boshida o'limidan bir necha kun oldin olgan edi. Yakshanba kuni Vengriya Milliy Assambleyasi spikeri Laszlo Kövér Yevropa Ittifoqi Rossiyaga qarshi joriy qilgan sanksiyalar tubdan noto'g'ri ekanligini ta'kidlagan. Bu haqda Rossiya matbuotida xabar bermoqda.
Kiyever, Yevropa İttifoqining Rossiyaga qarshi sanksiyalari blokning o'z iqtisodiyotiga jiddiy zarar yetkazishidan ogohlantirib, Bryussel inqiroz va qiyinchiliklarni o'zaro hurmat va muloqot orqali hal qilishi kerakligini aytgan. Yevropa İttifoqi Rossiyaning tabiiy gazi va neftiga tayanadi. Rossiya Ukraina mojarosi boshlangandan beri Yevropa İttifoqi AQSh ortidan Moskvaga qarshi qator sanksiya kiritdi, ammo blok buning ortidan energiya tanqisligiga duchor bo'ldi. Vengriya energiya tanqisligi sababli favqulodda holat e'lon qildi va energiya va yog'och eksportini man qildi. Vengriya Tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, juma kuni Gazprom turk oqimi quvuri orqali Vengriyaga kuniga 2.6 million kub metr qo'shimcha tabiiy gaz yetkazib berishni boshlagan. Bu holat avgust oyi oxirigacha davom etishi aytilmoqda. 2022 yil 15 avgustdan Latviya Tashqi ishlar vazirligi tomonidan muvofiqlashtirilgan yarador ukrainalik harbiy xizmatchilarni reabilitatsiya qilish dasturini qayta tiklamoqda. Vayvari Milliy Rehabilitatsiya Markazida 12 nafar ukrainalik askar rehabilitatsiya olish va Ukrainaning Rossiya qurolli kuchlari hujumidan himoya qilish chog'ida olgan og'ir jarohatlarni tiklash uchun 3 haftalik davolanish kursini boshlaydi deya xabar berdi Interfax Ukraina agentligi Latviya Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmatiga tayanib. Istanbulda faoliyat yuritayotgan qo'shma muvofiqlashtirish markazi ma'lumotlariga ko'ra, BMT vositachiligidagi kelishuv asosida Ukraina bug'doyini olib ketayotgan birinchi kema 14 avgust kuni Istanbulga yetib borgan. Beliz bayrog'i ostida suzayotgan Sarmovskiy kemasi Rossiya bosqinidan keyin Ukrainadan Qora dengiz orqali bug'doy olib o'tgan birinchi kemadir. 3050 tonna bug'doy ortilgan kema juma kuni Ukrainaning Chernomorsk portidan jo'nab ketgan edi. 24 fevralda Moskva Ukrainaga qarshi maxsus operatsiyani boshlashdan oldin Rossiya bilan Ukrainaga jahon bug'doy eksportining deyarli 3dan 1 qismi to'g'ri kelgan. Ukrainaning Qora dengiz portlaridan g'alla eksportini qayta tiklashga ruxsat berish to'g'risidagi Rossiya bilan erishilgan kelishuv asosida so'nggi 2 hafta ichida jami 18 ta kema Ukrainadan jo'nab ketdi. Rossiyaning Ukrainaga rasman e'lon qilinmagan urushi hozirning o'zida 10 minglab odamlarning hayotiga zomin bo'ldi. Ko'pgina mamlakatlarda nafaqat siyosatchilar, balki jamoat va madaniyat arboblari, yozuvchilar va san'atkorlar urushga qarshi o'z so'zini aytmoqda. Ammo SSR parchalanish arafasida faol siyosiy mavqini egallagan o'zbek ziyolilari-chi? Ular Ukrainadagi urush haqida qanday fikrda? Urushning O'zbekiston va mintaqa uchun oqibatlari qanday bo'ladi? Ozodlik o'zbek ziyolilarining bu boradagi fikrlarini so'radi. Biz bu fikrlarni gapirish vaqti deb nomladik. Vaqt sizning vaqtingiz. So'z sizning so'zingiz. Tarixning qaysi tomonida bo'lishingizdan qat'iy nazar, ozodlik sizga so'z beradi. So'zingizni ayting. Bugun ayting. Loyihamizni Ozodlik veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Fikrlaringiz bilan o'rtoqlashing. Bugungi ana shular, yangiliklarni Ozodlikda kuzating, Ozodlikning YouTube kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz. O'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.